To'qay elini beramiz do'stlar, birinchi marramiz Nolovoy zolimlariga. Bir gilam zolimga choping polvon. Azim, Azim aka, Quronbek aka. Talonni chekida olasizlar. Nolovoy marramiz zolim do'stlar, bir gilam zolim berasiz. Xonadagi ko'tarildi. Xona mahkam bo'ling. Xonadon marra zolimlarimiz aziz do'stlar, Muhammad Rizo polvon aziz do'stlar keldi yuqori. Omon bo'lsin. Davlat polvon aka, chopma, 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 chopma polvon. Bo'ldi polvonlar barchalarni. Barcha polvonlarni tribunaga yaqinroq kelishlaringni so'raymiz. Nolovoy marra zolimimizga aziz do'stlar. Imom Bog' Davlat polvon o'g'li maydon egalaridan Muhammad Rizo polvon omon bo'lsin. 3 ko'prik Ahror aka soliqchining kichkin toyi nomlatlari bilan tashladi. Omon bo'lsin Rizo polvon. Diyombeklar Mazim aka somonga tashating aka. Muxlislar tarafidan somonga kirsa chek bering, yemasa bermang, qattiq turaveringlar. Talon bilan chek bilan kelasiz polvonlar. Mehmonni otini jilovdan ushlamaysiz. Qonun qoidalarimiz faqat halol pok qilib, xudo xolasa To'qay elini Ayibxon qorakamizdan duoni olamiz. Ayibxon qorakamizdan duoni olamiz, qulog'imizni ochiq deb e'lon qilamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وقل رب أدخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Barcha omad tilaymiz. Yuzlarni yorug' qilib, beshikka solish nasib etsin. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad va sallim. Yashang qo'raga otlaringiz oxirlariga sobir bo'lsin. Xona Yohyo polvon mahkum bo'ling. Birinchi marra solimlar aziz do'stlar. Birinchi marra solimlari. Bir gilam bir pech borasiz. Bir saki ikki polvon ish bilan qaytasiz. Xona maydonga qaytib oling. To'qay elini birinchi marra solimlar aziz do'stlar. Bir gilam bir pech borasiz. Bir sarka ikki polvon ish bilan qaytasiz. Qani ulog'imiz boshlandi. Ayibxon Rayhon akamizdan omon bo'lsin, sog'lik qayta tikilyapti. Umrlar uzoq bo'lsin. Piyodalar maydonni bo'shating. Borasiz bir gilam bir pech, qaytasiz bir sarka. Ikki par bo'lish. Qaynab qaynab chopamiz polvonlar. To'qay tepada bayram. Omon bo'lsin mehmonimiz. Borib tushgandan keyin somonga borsin, somonga borsin. Azim aka somonga kirsa chek bering. Pastga choping, pastga talon bilan chek bilan kelasiz. Pastga bordimi dega talon bilan keladi, pastga bordimi? Qani mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Keldi yuqori. Omon bo'lsin. Ikkinchi marra solimlar aziz do'stlar talon bilan chek bilan Yahyo polvon omon bo'lsin. Pastki marramizni polvoni bir gilam bir pech omon bo'lsin. Ot. Marg'ilon Abdulaziz hoji akamizning yangi otlari bilan, Marg'ilon Abdulaziz hoji akamizning yangi otlari bilan Yahyo polvon tashladi omon bo'lsin. Yuqori marramizga aziz do'stlar 62 Temur polvon aziz do'stlar yuqori marramizga reklamoqda bir sarki ikki parvolish yomon bo'lsin. Bog'dod Faxriddin akamizning Bulatbo'y nomzodlari bilan tashladi. Temur polvon Sirdaryo 62 omon bo'lsin. Bog'dod Faxriddin akamizning Bulatbo'y nomzodlari bilan tashladi omon bo'lsin. Sirdaryo Temur polvon omon bo'lsin, yuqori marramizga tashladi. Ikkinchi marra solimlari Dilmurod polvonni bordagi aziz do'stlar, Qurbon Qo'shqar do'stlik choyxona. Dilmurod aka fermerning Biroq nomlatlari bilan bordagi omon bo'lsin. Geçmez. Divar bir qabul. Qona chiroyli kelyapti, halollaysiz, poklaysiz, qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Keldi yuqori, yoror omon bo'lsin. Pastki marramizga do'stlar Dilmurod polvon Toji qishloq. Qurbon Qo'shqar do'stlik choyxona. Dilmurod aka fermerning mashhur Biroq nomzodlari bilan tashladi. Bir xolos bir un berasiz. Omon bo'lsin Dilmurod polvon. Bir gilam bir un berasiz. Yuqori marramizga Abu polvon Qo'qon. Abu polvon tashladi, reklama omon bo'lsin. Daymancha barzangini qabul qo'ydi. Daymancha barzangi Qobilboy akamizning senator nomzodlari bilan tashladi. Qobilboy akamizning senator nomzodlari bilan tashladi. Omon bo'lsin Abu polvon yuqori marramizga. Omadlarini bersin 3-marra solimlari. Atalgan solimni beringlar. Üçüncü marra solimlar aziz do'stlar. To'qay yerida bayram. Solimlarimiz ko'p, jonlilarimiz ko'p. Qayna polvonlar. Pastki marramizga aziz do'stlar Muhriddin polvon yangi kent polvon omon bo'lsin. Temur. Nima yangi limonchiga, yangi limonchi. Qo'qonboy Rifat akamizning yangi limonchilik nomzodlari bilan qarsak bormi? Qarsak olishlar omon bo'lsin. Rifat akamizni yangi limonchik nomzodlari bilan Muhriddin polvon tashladi, yangi kent polvon omon bo'lsin. Yuqori marramizga do'stlar Farruh polvon, Kenaga O'rmon hoji akamiz o'g'illari. Kuch ko'prik Elyor akamizning shokolad nomzodlari bilan tashladi. Uch ko'pri geliyor akamizning shakalat nomlatlari bilan tashladi. Farruh polvon omon bo'lsin. Yuqori marramizga omadlarini bersin. Onozi polvon mahkam bo'ling, yolg'iz bo'rida degan. Hoji qishloq Vosit polvon mahkam bo'ling. 4-marra solimlar aziz do'stlar. Bir palos, usti bir ko'rpa. Bir bo'lish bilan ko'pkanimiz davom etyapti. Qoni qaynab qaynab chopamiz, polvonlar harakat qiling. 4-marra solimlar aziz do'stlar. Otlar kishlar adirda, zotlar to'la chodirda. Otlar kishlar adirda, zotlar to'la chodirda. Chabag'onning eng zo'ri ko'pkariga qodirda. Chabag'onning eng zo'ri ko'pkariga qodirda. Olganni olaman, qo'lga ketib keladi. Qoni mahkam bo'ling. Ona Hoji polvon halollaysiz, poklaysiz, samondan adashmang. Keldi yuqori, mashinaga haydang. Mashinaga haydavering hojiga 5-marra. Omon bo'lsin Ahror Hoji polvon. Yuqori marramizga aziz do'stlar Imom Boqi. Omon bo'lsin maydon egalarida Ahror Hoji polvon tashladi. Yo'l qishloq aziz do'stlar. Bekzod akamizning Bulxon nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Gul qishloq Bekzod akamizning Bulxon nomlatlari bilan Ahror Hoji polvon tashladi, omadlarini bersin, yuqori marramizga omon bo'lsin. Pastki marramizga Vosit polvon yolg'iz bir omon bo'lsin. Dadaxon akamizning Qilinch nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin Vosit polvon. Takani somondan boshlaymiz a. Dadaxon akamizning Qilinch nomlatlari bilan aziz do'stlar Vosit polvon pastki marramizga tashladi, omadlarini bersin, yolg'iz bir omon bo'lsin. Ey, ey qo'l aka. Bo'l, Saydalga yuklang. Somonga tasha Saydali. Oyoqda o'tkazyapti. Saydali polvonidagi Yusuf Imom Boqi. Safar aka Safvoz o'g'illari xonadagi yerda. Qani 5-marra solimlar aziz do'stlar. Yo'q, sakkan palosi bilan. Qaynab qaynab chopamiz. Yutganiga solim beramiz, qarab turavering yolg'iz bo'ri. Yutganiga bir gilam beramiz. Ko'tar! Qani Hasanboy aka mahkam bo'ling. Hoji qishloq Hasanboy polvonidagi aziz do'stlar. O'zini yangi otlari bilan Hasanboy polvon mahkam bo'ling. 5-marra solimlari. Bir par ko'rpa bilan borasiz. Bir pech bilan qaytasiz. To'qay yil aziz do'stlar omon bo'lsin. Mana shunaqa uloqlarimizdan ko'p chiqar yursin, mehmonxona uloq ko'pkari somon bo'lsin. Barcha sog'lik bergan akalarimiz umrli uzoq bo'lsin. To'qay tepada uloqlarimiz gullab yashnasin. Somonga borsin ama pastki marramizga devonbegilar. Ramiz polvon muxlislari so'rayapti. Ramiz polvon qayda? Qoni yuqori ko'tarildi. Qoni chiroyli kelyapti, halollaysiz, poklaysiz. Somonni ochib qo'ying, bayroqqa intilib choping. Keldi yuqori marramizga halollaysiz. Qur'on aka, omon bo'lsin, halol. Hasan bo'y akamiz omon bo'lsin, pastki marramizga tashlab keldi. Hasan bo'y akamiz omon bo'lsin. Yuqori marramizda polvon aziz do'stlar. Furqat Sho'xoydan Hoji Akbar polvon omon bo'lsin. Dang'ara Boyburtida Azamjon akani Dang'ara Boybuda Azamjon akamizning konfet nomlari bilan tashladi Hoji Akbar polvon omon bo'lsin. Yuqori marramizga tashladi Hoji Akbar polvon omon bo'lsin. Pastki marramizni polvoni Toji qishloq Hasanboy polvon omon bo'lsin. Dadalari Ibrohim akamizning Espero nomlari bilan tashladi omon bo'lsin. Dadalar Ibrohim akamizning Espero nomlari bilan tashladi omon bo'lsin. 6-marra solimlar aziz do'stlar. 6-marra solimlar aziz do'stlar. Borasiz. Borasiz bir par ko'rpa qaytasiz bir gilam bilan 6-marra solimlar aziz do'stlar. Qani yuqori ko'tarildi. Qani Tohir polvon mahkum bo'ling, keldi yuqori marramizga omon bo'lsin halol. Pastki marramizga Davudbek polvon, Molla Zoir, Akmalxon Eshonbobomizning 5 yulduz nomlatlari bilan tashladi omon bo'lsin. Davudbek polvon tashladi omon bo'lsin yuqori marramizga. Toji qishloq Tohir polvon aziz do'stlar. Masalasiga marhum Marib polvon aziz do'stlar 3G nomlati bilan Rashid akamizning 3G nomlati bilan tashladi omon bo'lsin. Tohir polvon Eshonbobomiz o'g'illari omadlarini bersin. Marhum Komil polvon shogirdi. Qani Xushnud polvon mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Bor omon bo'lsin Xushnud polvon. İmom Boqona polvon aziz do'stlar. Solim berganlar, ihson qilganlar Muxtor polvondan eksarga kelgan omon bo'lsin, ishlariga rivoj. Ramiz polvon dadalari qurg'un nima? Muxtor polvondan 2 sarga solim kelgan omon bo'lsin. Sherzod akamizdan 2 sarga solim kelgan. 1 million so'm usti umrlar uzoq bo'lsin. Mamachol Farhod akamizdan 2 fastavka solim kelgan omadlarini bersin. Kafolat savdo markazi bir pilisus solim kelgan, tifallar kelgan omon bo'lsin, kafolat gullab yashnasin. Omon bo'lsin. 7-marra solimlar aziz do'stlar. 7-marra solimlar chopilyapti. Yuqori marramizga Toji qishloq omon polvon tashladi omadlarini bersin. Uch ko'prik Chorvoq qishloq Rahimjon fermerning Monza nomlari bilan tashladi omon polvon omadlarini bersin. Rahimjon fermerning Monza nomlari bilan tashladi omon bo'lsin. Pastki marramizga aziz do'stlar Imom Boqo Xushnud polvon. Yangi kent sadriligi fermerning Maradona nomlari bilan tashladi omon bo'lsin. Imom Boqo Xushnud polvon omadlarini bersin. Yangi kent sadriligi fermerning Maradona nomlari bilan tashladi omon bo'lsin. Yangi Qo'rg'on tuman gilam magazindan bir Madonna gilam kelgan, omon bo'lsin, ishlariga rivoj, umrlar uzoq bo'lsin. Abror akamiz nomidan bir katta gilam solim kelgan, ishlariga rivoj. Telefon tushib qolgan. Kelib olib ketishlaring mumkin. 7-marra solimlar, aziz do'stlar, borasiz. Borasiz, bir pech qaytasiz, gilam bilan ko'pkanimiz davom etyapti. Taka maydon markazida yerda Hamroz aka. Ha, o'zimiz Hamroz akamizni telefoni ekan, omon bo'lsin. Mo'din aka kadastr dodini bag'ad omon bo'lsin. Suyunchol Hamroz akamizni telefoni ekan. Xona chopamiz, polvonlarga qilamiz. 7-marra solimlar, aziz do'stlar. Pastki marramizda polvon 3 ko'prik Abdusamad polvon omon bo'lsin. Molla Zoyir to'xtasin, hoji akamizning braslet nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Omon bo'lsin, Molla Zoyir to'xtasin, hoji akamizning braslet nomlatlari bilan Aziz Xo'ja polvon shogirdi 3 ko'prik Abdusamad polvon tashladi, omon bo'lsin. Qona chopamiz, polvonlar piyodalar chiqing. Piyodalar chiqmang quruqqa. Chap qo'l taraf piyodalar chiqing. Xonadagi ko'tarildi. Yuqori marramizga ko'tarildi, mahkam bo'ling, halollaysiz. Qani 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 ko'ramiz qaysi polvon degan. Qonidagi bermaga o'tyapti. Qoni bayroq qarin turib choping. Qani yuqori. Qani mahkam bo'ling, mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Qani keldi yuqori marramizga, halollaysiz, poklaysiz. Quronbek aka, halol. Omon bo'lsin. Hoji Akbar polvon aziz do'stlar omadlarini bersin. 2-chi marrasi Hoji Akbarni yuqori marramizga tashladi, omadlarini bersin. Azam aka konfet. Qo'ytalar Azam aka konfet. Azamjon hojini konfet. Boyda Azamjon hoji akamizning konfet nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Hoji Akbar polvon Azamjon hoji akamizning konfet nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Qani Muhriddin polvon mahkam bo'ling. Qani Muhriddin polvon mahkam bo'ling. Yangi keyin Muhriddin polvon mahkam mahkam bo'ling. Admiral Umzuvuddan solimlar kelgan, omon bo'lsin, ishlariga rivoj. Umrlar uzoq bo'lsin. Ubaydulloh Habashin mahkam bo'ling. Qani yangi kendi 5 polvon mahkam bo'ling. Ko'tar endi belingni. Taka yerda qaynab qaynab chopamiz polvonlar. 8-marra solimlari. 10ga qo'yasizlar, 10ga 9da. 8-marra solimlari. Borasiz, parko'rpa qaytasiz. Pech bilan ko'pkarimiz davom etyapti. Maydonga qayting, bug'doy oralamang. Maydonga qayting, ulog'ingiz bekor bo'ladi. Tortishib talashib chopamiz. Xonadagi kermaga o'tyapti. Taka kermadi, akang bo'lsa bermadi. Xizmatlaringda Dilmurod TV, Adhamjon TV, Yusufbek TVlar, YouTube, Instagram tarmoqlariga qo'shilib olasizlar. Ulog'imizni to'liq qismini ko'rib boraverasiz. Voy, janjalga qarang, janjalga. Ye, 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 nima bo'lyapti? Uloq to'xtatamiz, polvonlar. Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi. Maydonga qaytib oling. Taka mana. Qur'on aka nazorat qilib qo'yasiz, Qur'on aka, piyodalar chiqing tashqariga. E? Xazina o'tyapti, Ikrom polvon, mahkam bo'ling. Qani Ikrom polvon, mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Toji qishloq Hamidagi magazinchining xazina nomlatlari bilan pastki marramizga Ikrom polvon, mahkam bo'ling. Bordi, omon bo'lsin. Omon bo'lsin Ikrom polvonni bo'lgandagi. Qani yuqori ko'tarildi, samonda chiqinglar. Qur'on aka, samonni ochkizib qo'ying. Oching samonni, tez kelyapti ot. Qani Yodgorjon polvon, mahkam bo'ling. Qani tez kelyapti, chiroyli kelyapti, mahkam bo'ling. Keldi yuqori marramizga. Yarim omon bo'lsin. Yodgorjon polvon, aziz do'stlar. Marhum borib polvon o'g'illari, Toji qishloq. Keyin esa Ahror aka Hamidullayev, aziz do'stlar, tadbirkor akamiz. Danchak davlatlar bilan tashladi, omon bo'lsin Yodgorjon polvon. Keyin aka Ahror aka Hamidullayevning danchak davlatlar bilan tashladi. Yodgorjon polvon, omon bo'lsin yuqori marramizga. Qani, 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 mahkam bo'ling. Qani Dilmurod polvon ko'tarildi. Qani mahkam bo'ling pastki marramizga, aziz do'stlar. Ikrom polvon, omon bo'lsin Toji qishloq. Hamid aka magazinchini xazina nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Katta Qashqar Ikrom polvon, omon bo'lsin. Toji qishloq Hamid aka magazinchini xazina nomlatlari bilan tashladi, omadlarini bersin. 9-marra solimlar, aziz do'stlar. To'qqizinchi marra solimlar, aziz do'stlar, borasiz. Bir far ko'rpa qaytasiz. Pech bilan ko'pkarimiz davom etyapti. 10-marramizga solim deb ko'taramiz. Pastki marramizni polvon, aziz do'stlar. Nur Muhammad, ha? Nur Muhammad polvon pastki marramizga tashladi Uchko'prik polvon. Muhammad Umarning Qorachayon nomlatlari bilan tashladi. Uchko'prik polvon Muhammad Umarning Qorachayon nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Nur Muhammad polvon, Toji qishloq polvon, omon bo'lsin. 9-marra solimlar yuqori chopilyapti. To'qay elida bayram, aziz do'stlar, umrlar uzun bo'lsin solim bergan akalarimiz. Xonadagi ko'tarildi. Qani Alisher polvon mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Qani mahkam bo'ling, keldi yuqori marramizga. Qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling. Qo'lingdan omon bo'lsin. Abror polvon o'g'li do'stlar. Toji Qushloq Alisher polvon tashladi yuqori marramizga, omadlarini bersin. Alisher demak ikkinchi marra omon bo'lsin. Bag'dod Dilmurod akamizning Donakis nomlatlari bilan tashladi. Bag'dod Dilmurod akamizning Donakis nomlatlari bilan Alisher polvon yuqori marramizga tashladi, omon bo'lsin. Borasiz bir gilam solim, qaytasiz bir 9 solimga. Ko'tar! Anvaraga kelib keting. To'yoshilarimiz Anvaraga telefonaga so'rashyapti. Qani mahkam bo'ling Xushnud polvon dadaga. Qani mahkam bo'ling. Qani mahkam, mahkam, mahkam bo'ling Xushnud polvon, mahkam bo'ling. Limonbog' Xushnud polvon dadaga aziz do'stlar. Qani mahkam bo'ling. Taka yerda degan. Qani Rahimjon qaynang. Abdusamad polvon mahkam bo'ling. Pastki marramizga bordi degan do'stlar. Vasit polvon omon bo'lsin, yolg'iz biri. 10 marra solimlar yuqorisi bir 9 solim olasiz. Borasiz bir gilam, qaytish 9 solim bo'lgan omon bo'lsin. Qani bir 9 solim olasiz. Sheri bo'lmayapti ya. Vasit polvon aziz do'stlar. 3 ko'prik Palaxon Jasurbek akamizning Tornado 3.8 nomlatlari bilan yolg'iz bir omon bo'lsin. Yosh avlod yetakchi asli kamtari. Ot haydashdan ilg'arsizni ko'plari. Bugun uloq shundayin sarlavha olar. Yolg'iz bori 4 marra solgan ko'pkar omon bo'lsin. Mana bir 9 solim ko'tarildi. Abduqodir polvon samondan adashmang. Abduqodir polvon mahkam bo'ling, keldi yuqorimizga ololmaysiz. Bir 9 solim omon bo'lsin. 11 marra solimlar qani ko'tar. Ko'tar beringda taka yerda degan. Abduqodir polvon, Abror polvon o'g'illari omon bo'lsin. Beshariq ma'rifaga ko'mirchining baron nomlatlari bilan bir 9 solimga tashladi, omon bo'lsin. Omon bo'lsin. Abduqodir polvon omon bo'lsin. Beshariq ma'rifaga ko'mirchining baron nomlatlari bilan bir 9 solimga yuqori marramizga tashladi. Qani Abdurahim qo'ragamizda tagiga mahkam bo'ling. Qo'qon Oziyoliq Abdurahim qora akamizni tagiga mahkam bo'ling. Halollaysiz pastki marramizga. 11-marra solimlari pastiga mahkam bo'ling. Pastga choping, pastga choping, 11 bo'ldi. Pastki marramizga choping. Vasit polvonni yolg'iz bo'ri tashladi. Pastki marramizga do'stlar Ko'prik Polaxon Jasurbek akamizning Tornado 3.8 nomlatlari bilan omadlarini bersin. Qani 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 pastki marramiz yana ko'tarildi. 11-marra solimlar do'stlar. Borasiz. Bir far ko'rpa qaytasiz bir pech bilan. Ko'pkarimiz davom etyapti. Oğlumuz polvon mahkam bo'ling. Ona chiroyli kelyapti, reklama samonni oching. Keldi yuqori marramizga. Chetdan solish. Omon bo'lsin Ramiz polvon. Qo'rg'onchi Muxtor polvon o'g'li do'stlar. Bo'lar ekan Ramiz, muxlislaring kuchli oldin berib so'raydi. Omon bo'lsin Ramiz polvon. Yuqori marramizga Ramiz polvon atalgan solim berilyapti. Omon bo'lsin Muxtor polvon o'g'illari. Birarta jonliq bering bunga. Birarta jonliq bering bunga. Ot deydi, ot, ot, ot o'zini oti. Muxtor akamiz otlari, dadalarining otlari. Oq bulutmi, samo ko'kmi? Omon bo'lsin Muxtor akamiz oti bilan tashladi dadalarini Ramiz polvon. Pastki marramizga qora akamiz, pech bering, pech. Atalgan solim nima edi? Parko'rpami? Omon bo'lsin qora akamiz aziz do'stlar, barokatli otxona. O'zlarini baraka nomladi bilan tashladi. Omon bo'lsin qora akamiz. Ulug'bek polvon ko'tarib bergandek omon bo'lsin Abdurahim qora akamiz. Pastki marramizga tashladi. Baraka nomladi bilan tashladi. Omon bo'lsin. Qani qayna polvonlar. 12-marra solimlar aziz do'stlar. Hareketimiz polvonlar ko'kpar jerda. Bola bolasin bir gilam, qaydi bolasin bir pech, bir par bo'lish bilan harakatimni jasa polvon ko'tar. Boshlanmoqda. Tulparım çal çal, tulparım çal çal, Allah'ın maydanı göklerde çal çal. Tulparım çal çal, tulparım çal çal, Allah'ın maydanı göklerde çal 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 çal, çal çal, çal çal, çal çal. Qani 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 chopamiz polvonlar. Qani harakat qiling. 13-marra solimlari qani chopamiz. Qonidagi ko'tarildi, mahkam bo'ling. Momochi Ulug'bek akamizdan ham bir gilam solim kelgan. Qani Ulug'bek polvon, mahkam bo'ling. Ulug'bek polvon, mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Qani pastki marramizga, do'stlar. Qani mahkam, mahkam bo'ling. Qo'rg'onchi Ulug'bek akamizdan bir gilam solim kelgan. Oybek akamiz, Oybek akamiz omon bo'lsin, umrli uzoq bo'lsin. Piyodalar chiqib oling. Orqaga 3-4 metr chiqib olaylik, akalar. So'zi bor. Bordi pastki marramizga tega. To'qiy elida Bayram Zotjon akamiz omon bo'lsin, Maqsudxon akamiz, Anvar akamiz, G'iyos akamiz, Sherzod akamiz, Zikriyo akamiz, Iqbol akamiz umrli uzoq bo'lsin. Taka tayyorlagan bolalar umrli uzoq bo'lsin. Muhiddin akamiz, akvaz do'stlar umrli uzoq bo'lsin. E, bor ekan, zo'r bor ekan. Tog'larning darasi, Chavandoz yigitning sarasi. Gumburlab tog'larning darasi, Chavandoz yigitning sarasi. Qarang, Alpomish narasi. Kelsa ham Qorajon jo'rasi, sir bermas o'zingning to'rasi. Kelsa ham Qorajon jo'rasi, sir bermas o'zingning to'rasi. Yigitning kelligi to'q bo'lsin, ko'kaying ko'klamday ko'ta bo'lsin. Tamam, pastlang, pastlang. Omon bo'lsin Ulug'bek polvon, aziz do'stlar, pastki marramizga. Barakotli otxona Pantera. Barakotli otxona Pantera nomli bilan tashladi, omon bo'lsin. Ulug'bek polvon tashladi barakotli otxona Pantera nomli otlari bilan. 14-marra solimlar, aziz do'stlar. 14-marra solimlari. Bir bet solim berasiz. Rashtakani Taysini. Rashid akamizning Toysin nomli otlari bilan. Beshariqda Rustam akani o'g'li Rasul polvon. Beshariq Rustamjon akamiz o'g'illari Rasul polvon omon bo'lsin. Beshariqda polvoni Rasul polvon omon bo'lsin. Rashid akamiz zoti bilan tashladi, omadlarini bersin Beshariqda polvoni. Qani Mirzolim polvon, mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Qani mahkam bo'ling. 11 marra yuqori ramiz. Ayt, ayt. Eng kattasini 11 marra yuqori. 11 marramiz yuqorisiga, aziz do'stlar. Qo'rg'onchi Muxtor polvon o'g'illari Ramiz polvon reklama Xitoylar omon bo'lsin. Ko'k osmon nomli otlari bilan, dadasini oti Ko'k osmon nomli otlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Sherzod aka Birovoychi nomidan 2 sarka 1 million solim kelgan, omon bo'lsin. Ishlariga rivoj. Qoni yuqori ko'tarildi. Yodgorjon polvon, mahkam bo'ling, chiroyli kelyapti, zamonni oching. Qani mahkam bo'ling, keldi yuqori marramizga, halollaysiz polvon. Jarib chiqdi. Omon bo'lsin. Omon bo'lsin Yodgorjon polvon, aziz do'stlar. Toji qishloq Yodgorjon polvon Ayubxon qorakamizning Samuray nomli otlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Ayubxon qorakamizning Samuray nomli otlari bilan Yodgorjon polvon tashladi, reklama qilishadi, omon bo'lsin. 15-marra solimlari. Qani Arabjon polvon, mahkam bo'ling. Toji qishloq Arabjon polvon, mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Qon oxirigacha mahkam bo'ling. Ko'prikdan Qobil Qassobni Ronaldo'sda ketdi. Uch ko'prik Qobil Qassobning Ronaldo nomli otlari bilan tashlayapti, omon bo'lsin. Uch ko'prik Palaxon Yo'ldoshxon akamizning gilam berasiz. Shohona 3 8 nomzodlar bilan tashladi, omon bo'lsin. Uch ko'prik Palaxon Yo'ldoshxon akamizning Shohona 3 8 nomzodlari bilan Mirzolim polvon tashladi, omon bo'lsin pastki marramizga. Arabjon polvon tashlab kelyapti. 15-marramiz pastliga omon bo'lsin. Tepa qo'rg'on Qobul qassob Ronaldosi. Tepa qo'rg'on, aziz do'stlar, Qobul qassobning Ronaldo nomzodlari bilan Aziz Xo'ja polvon shogirdi Arabjon polvon tashladi, omon bo'lsin. Qobul qassobni Ronaldo nomzodlari bilan tashladi. Endi Messi tashlaydi. Ana mahkam bo'ling, aziz polvon. Ana olollaysiz, poklaysiz, keldi yuqori marramizga. Yarvar, omon bo'lsin. Aziz xon polvon, aziz do'st Ahror polvon o'g'illari. Ahror Hoji polvon o'g'illari Aziz xon polvon. Yuqori marramizga tashladi, omadlarini bersin. Dadalarini Frankel nomladi bilan tashladi. Ahror Hoji polvonni Frankel nomlodlari bilan tashladi. Omon bo'lsin Aziz xon polvon, Imom Boqini polvoni. Ahror Hoji akamizning o'g'illari. Dadalarini Frankel nomlodlar bilan tashladi, omon bo'lsin. 17-marra solimlari chopilyapti. Ana Hoji polvon, mahkam bo'ling. Ana uch ko'pirga Hoji polvon, mahkam bo'ling. Ana halollaysiz, poklaysiz. Ahmadjon polvon, mahkam bo'ling. Mehnat qilib tolmagin, bor bo'l endi hormagin. Mehnat qilib tolmagin, bor bo'l endi hormagin. Ko'ngillarini yig'ar qush, davraga tush, davraga tush. Ko'ngillarini yig'ar qush, davraga tush, davraga. Ana salon tosh qo'ying. Ana chiroyli kelyapti, mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Qani mahkam bo'ling, Momachaldi polvoni, mahkam bo'ling. Hasan bu aka. Alisher, tez shogird tez. Sirdaryo 62'da Said polvonni jiyani Alibek polvon. Sirdaryo 62 Said polvonni jiyanlari. Alibek polvon. Alibek polvon tashladi yuqori marramizga, omon bo'lsin. Bog'doddan Dilmurod aka Qorachayon. Bog'dod Dilmurod akamizning Qorachayon nomzodlari bilan tashladi. Alibek polvon. Alibek polvon Sirdaryo 62, omon bo'lsin. Qo'qonlar Xo'jankar yangi Qo'qonlar. Ahmadjon polvon pastki marramizga tashladi. Ko'prikdi polvoni Qo'qon. Xo'jankar yangi Zalatoy. Hoji Akbarni yangi Zalatoy nomzodlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Qo'qon Hoji Akbarning yangi Zalatoy nomzodlari bilan tashladi, omon bo'lsin Ahmadjon polvon pastki marramizga. 18-marra zolimlar, aziz do'stlar. Besh yulduzda Dovud yetkazirdi yana. Dovud polvonni bordidagi aziz do'stlar. Mulla Zoir Akmalxon Eshonbo'miz oti bilan 5 yil yulduz nomzodlari bilan Davudbek polvonni bordidagi aziz do'stlar omon bo'lsin. Otlar kishnar adirda, zotlar to'la chodirda. Otlar kishnar adirda, zotlar to'la chodirda. Chavandozning eng zo'ri ko'pkarida qodirda. Omon bo'lsin Davudbek polvon aziz do'stlar, Toji qishloq polvoni, Qo'rg'onjon polvon shogirdlari, Molla Zoir Akmalxon eshonbomizning 5 yulduz nomzodlari bilan tashladi omadlarini bersin. Qani yuqori ko'tarildi. Qani Tohir polvon mahkam bo'ling, halollaysiz, poklaysiz. Qani Samondoching keldi yuqori marramizga. Qani mahkam bo'ling. Omon bo'lsin Tohir polvon aziz do'stlar, eshonbomiz o'g'illari. Marhum Komil polvon shogirdlari omadlarini bersin eshonbomiz o'g'illari. Bog'otdan Nusratullo ustani Vastogida. Bag'dod Nusratullo ustani aziz do'stlar. Vostok nomlodi bilan tashladi omon bo'lsin. Bag'dod Nusratullo ustani Vostok nomlodlari bilan tashladi. Tohir polvon omon bo'lsin. Chekdi bir. Qani chopamiz 20-marra solimlar aziz do'stlar. Ayyoqma sizlarga, hayronimni olgani, atayin kelganmi? Borasiz bir gilam, qaydasiz bir sarka. Borasiz bir gilam, 20-marra solimlar qaydasiz bir sarka, bir par ko'rpa bilan taka yerda. Qani qayni polvonlar, qani harakat qiling, Abdurahim qorakamiz. Xushnud polvon ustida Ubaydulla Habashin. Abdusamad polvon mahkam bo'ling. Qani Mirzolim polvon qayda? Arabjon polvon degan usta polvonlar mahkam bo'ling. Qani Davudbek polvon, Qurbanjon polvon shogirdi ko'tar belingda. Ko'tar! Polvon! Yarım bo'lsa yonimda, tulpor yashnar jonimda. Yarım bo'lsa yonimda, tulpor yashnar jonimda. Ikkisiga Borasiz bir gilam, haydasiz bir sarka bilan ko'p ko'rimiz davom etyapti 20-marra solimlari. To'qay tepa maydonida aziz do'stlar bayram. To'qay elida to'y. To'yboshchilarimizga bitta qarsak olqishlar omon bo'lsin. Senga boqsam yig'lar yor, yorga boqsam Qani Nursulton Samsizboyev piyoda. Qo'rg'on akamiz o'g'illari Husanjoni, Husanjon polvonda bordidagi Umidagi havochini Marokash nomzodlari bilan Umidagi havochini Marokash nomzodlari bilan bordidagi omon bo'lsin. Taqimiga bos, tayyor turinglar. Qani 20-marramiz yuqorisini degan almashtirib olamiz, polvon ataga chopilmaydi. Qani degan joyida qoladi, mashinaga haydavering polvon keldi yuqori bir sarkani polvoni. Qani halollaysiz, poklaysiz. Keldi yuqori marramizga. Yorib jirtvor omon bo'lsin Sayf polvon. Saidazim polvon bir sarga solim berasiz. Hoji qishloq Abdusamad polvon nabirasi. Omon bo'lsin. Pastki marramizga Davudbek polvon tashladi, omon bo'lsin. Husanjon polvon uzr, omon bo'lsin Husanjon polvon. Qo'rg'onjon akamiz o'g'illari. Toji qishloq Mo'ydin polvon nabirasi maydonga qayting. Umidagi havochi Jamshidbekning Marokash nomzodlari, ey maydonga qayt polvonlar, ey. Maydonga qayt dedim. Ag'las piyoda ket. Xalaqit berib. Omon bo'lsin Jamshidbekni Marokash nomlodi bilan tashladi. Solimini bering. Pastni bering, pastni. Jamshidbekni tarbiyasidagi omon bo'lsin yuqori marramizga Abdusamad polvon gilam berasiz yuqori sarka. Qo'qonbo'y Abdug'affor hoji akamizning Yangi Boysun nomlatlari bilan bir sarga solim berasiz. Omon bo'lsin. Said Azim polvon Toji qishloq Abdusamad polvon nabirasi omadlarini bersin Qo'qonbo'y. Abdug'affor hoji akamizning Yangi Boysun nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Solimni bering sarkani. 21 chopilyapti. Azizbek polvon omon bo'lsin. Ko'k Osmon Muxtor polvonni Ko'k Osmon nomlatlari bilan tashladi. Yomon aylantirdi, ammo taqimi qattiq ekan. Omon bo'lsin Azizbek polvon. 21-marra solimlari chopilyapti aziz do'stlar. Qani keldi yuqori halollay poklaysiz. Omon bo'lsin. Pastki marramizga Farruh polvon tashladi, omon bo'lsin. Kenagas O'rmon hoji akamiz o'g'illari Farruh polvon. Nasrullo Vonning nevarasini Spartak nomlatlari bilan tashladi. Davron polvon aziz do'stlar Spartak nomlatlari bilan Kenagasli polvoni. Omon bo'lsin Farruh polvon. Yuqori marramizga Shahboz polvon Toji qishloq omadlarini bersin. 3 ko'prik Palaxon Alisher akamizning chempion nomlatlari bilan tashladi. Shahboz polvon omon bo'lsin 3 ko'prik Palaxon. Olbek. Alisher akamizning chempion nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Ko'lili Azizbek polvon, Yoqubjon akamiz o'g'illarimi? Nevaralar omon bo'lsin Azizbek polvon. Muxtor akamizning Ko'k Osmon nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin Azizbek polvon. 22 marra solimlari. Qani 22 marra solimlari aziz do'stlar. Kichik Qashqarda Hoji Akbar Kichik Qashqar Hoji Akbar akamiz otlari bilan 77 afsona. 77 afsona nomlatlari bilan Toshkentlik Go'zal Yusufjon polvon o'g'li Dilmurod polvon omon bo'lsin. Dilmurod polvon tashladi. 77 afsona omon bo'lsin. Kichik Qashqar aziz do'stlar. Hoji Akbar akamizning 77 afsona nomlari omon bo'lsin. Avazbek polvon yuqori marramizga aziz do'stlar omon bo'lsin. Marhum Botir polvon nabirasi Qurbon Qashqardi polvoni. Ma'mur hojini Qurbon Qashqardan Ma'mur hojini. Qurbon Qashqar Ma'mur hoji akamizning Qaysar nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. O'zini otalarini oti Ma'mur hoji akamiz akamizning Qaysar nomlatlari bilan marhum Botir polvon nabirasi O'zbek polvon tashladi, omon bo'lsin. Qani 23-marra solimlari chopilyapti aziz do'stlar. Qutlug' bo'lsin! Qutlug' bo'lsin! Dilshodagi meva burishda Qashqar nomlatlari bilan Husanbo'y polvon tashlab kelyapti, omon bo'lsin. Yangi qishloq Dilshodagi meva guruchning Qashqar nomlatlari bilan Husanbo'y polvon tashladi, omon bo'lsin. Dilshodagi meva guruchda aziz do'stlar Qashqar nomlatlari bilan omon bo'lsin Husanjon polvon tashladi. Toji qishloq Mo'ydin polvon nabirasi omon bo'lsin. 24-marra solimlari chopilyapti. Omon bo'lsin, chopamiz polvonlar talon bilan, chek bilan. Toji qishloq Nasimjoniga Kiranchining jangchi nomlatlari bilan tashladi polvon. Pastda voy, pastda. Abdurahmon polvon omon bo'lsin. Hoji qishloq Nasimjoniga Kiranchini jangchi nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Abdusamad polvon o'g'illari omon bo'lsin. Nasimjoniga Kiranchini jangchi nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. 24-marra solimlari chopilyapti. Kelgandan keyindagi joyda qoladi. Odob izlimining polvonlar 24 chiqarmaydilik. Hey, hali o'zim pastga tashlaysan. Liniyasiga tashla, pastga. Alo! 24-marra solimlari chiqarmaydir degani. Taqimga bos, taqim, faqat taqimda chopiladi. Mashinaga yetkazing degani. Mashinaga choping, yangidaga chopamiz. Qani bo'shatib qo'ying, mashinaga choping. Tohir polvonda keldi degan do'stlar, mashinaga choping. Omon bo'lsin Eshonbomiz o'g'illari. Toji qishloq Zokirjon Eshonbomiz o'g'illari omon bo'lsin. Tohir polvon, marhum Komil polvon shogirdi omon bo'lsin. Beshariq Ikrom aka fermerning Yevropa nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Beshariq Ikrom aka fermerning Yevropa nomlatlari bilan tashladi. Omon bo'lsin Tohir polvon. Ey, chalga ishlama, qo'yib yubor. Bos, oyoqni o'tkiz. Oyoqni o'tkiz. Hayda Vali polvon! Pastki marramizga do'stlar Arabjon polvon tashladi, omon bo'lsin. Uch ko'prik mazali somsa Madamin hoji akamizning Uch ko'prik mazali somsa Madamin hoji akamizning qora marvarid nomlatlari bilan omon bo'lsin. Arabjon polvon tashladi, omon bo'lsin. Beshariq Ikrom aka fermerning Borasiz bir palas, paytasiz bir pech bilan Beshariq Ikrom aka fermer oti bilan Tohir polvon tashladi, omon bo'lsin. Mirzolim polvonda pastki marramizga bordi degan omon bo'lsin. 25-marra pastiga. Piyodalar chiqib oling. Qani piyodalar maydonni bo'shating. 25-marra solimlar aziz do'stlar. Dadalarini Sarinto nomli otlari bilan bordi degan. Oxirgidan oldingi marra solimlarimiz chopilyapti. Ot otingizni minib turing, oxirgidan oldingi marra solimlari chopilyapti aziz do'stlar. Mirzolim polvon pastki marramizga dadalari Rahimjon hoji akamizning Sarinto nomladi bilan tashladi, omon bo'lsin. Solimni bering. Omon bo'lsin Mirzolim polvon. Katta Qashqarli polvoni dadalari Rahimjon hoji akamizning Sarinto nomladi bilan tashladi, omon bo'lsin. Qani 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 ko'ramiz oxirgidan oldingi marra solimlar aziz do'stlar. Yuqori marramizga do'stlar o'ching. Yuqori marramizga Yodgorjon polvon Qo'qon, Asadbek, Fayozbeklarning Kurutoy Maksi, Kurutoy Maks nomlodi bilan tashladi, omon bo'lsin. Qo'qon Asadbek, Fayozbeklarning Kurutoy Maks nomlodi bilan. Mikrofon sal qo'shing. Yodgorjon polvon tashladi, omadlarini bersin. Zavqlan.uz taqdim etadi. Qani borasiz oxirgidan oldingi marra solimlarimiz bir xolos. Qaytasiz kafolat kredit savdo markazidan bir felisos bilan ko'pkarimiz davom etyapti. Oxirgidan oldingi marra solimlarimiz. Borasiz bir gilam qaytasiz. Kafolat kredit savdo yangi kentda faoliyati boryapti. Bir filisos bilan oxirgidan oldingi marra solimlarimiz. Ey, yiqilgan polvon ustiga yurma. Chopma, chopma, chopma polvonlar, chopma. Oxirgidan oldingi marra solimlari 26-marra solimlari chopilyapti. Qani chopamiz polvonlar 26-marra solimlari oxirgidan oldingi marra solimlari. Borasiz bir gilam solim qaytasiz bir filisiz kafolat savdo krediti do'stlar. Yangi kentda faoliyati boryapti, omon bo'lsin solimlariga chopamiz. Dilshod aka meva purishni aziz do'stlar. Qashqar nomli otlari bilan Husanjon polvon tashladi. Omon bo'lsin pastki marramizga omadlarini bersin. Yangi qishloq. Roqibol akamiz omon bo'lsin, Mirsodiq polvonni haqiqiy muxlis omon bo'lsin. G'iyos akamiz, Zikr akamiz omon bo'lsin, ishlariga rivoj barcha. Bema'no gap jo'ralar to'qay yeli, qo'rg'onchi to'qay yeli omon bo'lsin. Muhsinjon akamiz omadlarini bersin. To'g'rimiz qochdi, jirtib yuboryapti, omon bo'lsin. Muhsinjon akamiz, Oldor akamiz omadlarini bersin. To'qaytepa maydonimiz nomi. Qoni ko'tarildi. Qoni ko'tarildi, kelmaga o'tyapti. Aka kelmadi, keyin kelsa bermadi. Omon bo'lsin. Mirzo Ahmad aka Ustomurlo uzoq bo'lsin. Oxirgidan oldingi bir solimlari. Qaysi polvon qaysi otbozga nasib qiladi? Bundan keyin oxirida e'lon qilamiz. Devonbeglar hushyor bo'lasiz. Yana pastki marramizga Yodgorjon polvonni ko'tarildi. Yuqoriga ham Yodgorjon polvon tashladi. Omon bo'lsin marhum Ma'ruf polvon o'g'illari. Hoji qishloq Yodgorjon polvon mahkam bo'ling. Ustoz, keldir bularga. Qona chopamiz, polvonlarga qilamiz. Omon bo'lsin Yodgorjon polvon aziz do'stlar. Pastki marramizga tashladi. Kenaga Sahror aka Hamidullayevning. Qani mashinaga choping. Mashinaga yetkazib bering, oxirida e'lon qilamiz. Chopma, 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 Dilqush polvon omon bo'lsin. Dilqush polvon o'zini oti bilan, brilliant nomlatlari bilan omon bo'lsin Davlat polvon o'g'li. Dilqush polvon kafolat savdo markazini solimiga tashladi, omon bo'lsin. O'zini brilliant nomlatlari Momocholdan o'tgan ot Panohirda e'lon qilamiz. Panohir, oxir, oxir! Borasiz. Bir gilam haydasiz ikki sarka bilan. Bugungi to'yimiz oxiri, oxir, oxir! Tamom bo'lsin, to'qay yeri gullab yashnasin. Va 11. Sherlardan ayting, 11. Qon oxir bo'ldi. Oxir bo'ldi, oxir bo'ldi. To'qay elida bayram. Bugungi to'yimizni qahramoni kim? Qaysi polvon qaysi otbozga nasib qiladi? Borasiz. Bir gilam haydasiz ikki sarka solim bilan. Qanohir! Pastki marramizni polvoni Sarqo'rg'on aziz do'stlar. Ahadjon akamiz omon bo'lsin, Ahadjon polvon. Bog'odon aka kadastrning Jalolobod nomlatlari bilan tashladi Bog'dod Bog'odon aka kadastrning Jalolobod nomlatlari bilan Sinchon Hamroz akamiz tarbiyasidagi otlar omon bo'lsin. Bog'odon aka kadastrning Jalolobod nomlatlari Salom berganlar umrlar uzoq bo'lsin. Momochol Farg'at akamiz, Javlon Hoji akamiz Unzovud Admiral omon bo'lsin. Ishlariga rivoj gilamagasin. Abror akamiz nomidan bir Madonna gilam solim kelgan. Ishlariga rivoj, Xoldor akamiz bobor omadlarini bersin. Bog'odon aka Akfachidan ham solim kelgan omon bo'lsin. Qaysi polvon qaysi ot bizga nasib qiladi? Qani kelaversin, ko'ramiz. Ahad polvon pastki marramizga tashladi, omon bo'lsin. Ahadjon polvon Uchko'prikdi polvon, omon bo'lsin, qaynadi bugun. Ahad polvon ot. Xudoshdan Elyor akamizning shokolad nomlatlari, omon bo'lsin. Buyurish Elyor akamiz shokolad nomladi bilan tashladi, omon bo'lsin. Qani oxir, oxir, oxir! Qani mahkam bo'ling. Qaysi polvon qaysi ot bizga nasib qiladi? Bugungi to'yimiz qahramoni kim? Qani ikkisariga solim olasiz. Taka samonda qoladi Qo'rg'onchi elida bayram, aziz do'stlar. To'qay tepa maydoni, aziz do'stlar. Uloqlarimiz gullab yashnasin. To'qay elida bunaqa to'ylar bardavom bo'lsin. Anvar akamizni ham umrlari uzoq bo'lsin. Anvar akam qani o'zi? Omon polvonni. Qani oxir ko'tariladi. Qani ikkisariga solim olasiz, oxir, oxir, oxir! Qani mahkam bo'ling. Qani halollaysiz, poklaysiz, samondan adashmay polvon samonga qayting. Omon polvon toji qishloq. Qani Omon polvonda keldi. Bobur aka. Omon bo'lsin. Omon bu, chopma, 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 Muhammad Rizo, chopma. Chopma polvonlar. Polvon aka. Hisob omon bo'lsin. Omon polvon, aziz do'stlar. Mulla Zoir Sulaymon hojibomizning Taybas nomlatlari bilan tashladi, omon bo'lsin. Omon polvon bugungi to'yimizni mutlaq chempioni, mutlaq g'olibi. Qarsak bormi? Qarsak, olqishlar, omon bo'lsin. Jorib jirdi deydi-yu. Omon polvon, ustoz polvon. Ot. Mulla Zoir Sulaymon hojibomizning Taybas nomlodi bilan tashladi, omon bo'lsin. Bugungi to'yimiz, bugungi ko'pkarimizning mutlaq chempioni, mutlaq g'olibi, ikkisariga solim berasiz, omon bo'lsin, omon polvon.